Bir necha kundan buyon tinimsiz davom etayotgan yomg'irlar Toshkent shahrida ham bir qator muammolarni keltirib chiqarmoqda. Jumladan, Toshkent shahrida kuchli yog'ingarchilik oqibatida ko'chalarda suv toshqinlari sodir bo'lyapti. Ko'chalardagi daraxtlar ham sinib tushmoqda. 24-aprel kuni ertalab Toshkent shahri Abdulla Qodiriy ko'chasi yuzida turgan Gentra avtomobili ustiga daraxt quladi. Natijada avtomobilning old qismiga zarar yetgan. Ma'lum bo'lishicha, mashina egasi jarohat olmagan. Daraxtning qulashiga bir necha kundan buyon kuzatilayotgan yog'ingarchilik sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari suv bosgan ko'chalari aks etgan foto va videolarni o'z sahifalariga joylay boshladi. Hammasidan yomoni yomg'ir vaziyatni og'irlashtirib, yog'ishda davom etmoqda. O'zgidrometning ma'lum qilishicha, yomg'irli ob-havo bugun o'z nihoyasiga yetadi va oy oxiriga qadar boshqa yog'ingarchilik kuzatilmaydi.